Bu hayotda juda ko'p qiyinchiliklar bo'ladi-da. Keling, ko'pchilik uchun qiziq, sizni eng hayotingizda qiyin damlaringizdan bittasini aytib bersangiz. Shu eng meni qiyin davrim, bilib olinglar, erkak kishining eng yomon dardi ishsizlik bo'ladi. Tushunib olinglar, ko'p insonlar ishsiz o'tirib qoladi-ku. Bu eng yomon narsa. Odam o'zini o'zi yeydi. Men umrim bo'yi ishlaganman, 8 yoshimdan mehnat qilganman. Umrimda 5 oy dam olmaganman. Hatto yakshanba kunlari ham na bir choyxonaga borardim, hech narsaga, faqat ishlashni yoqtirib ko'rardim. Bu ham rahmatli aytgan ekanlar. Erkak kishi faqat 2 metr joyda dam oladi. Men ishsiz bo'lib qoldim. Ishga chiqdim. Oshqozonimda yara bor edi. Yara ochildi. Ichidan yiring oqishni boshladi. Ishlolmay qoldim. Oshqozonim ochilib qoldi. Do'stlarim biladi. Lekin men ish bulamasam kasal bo'lib qolaman. Otam rahmatli aytdim. Ishlashimga sababchi bo'ldilar. Yaxshiroq bo'lib qolganda ekan, bolajonim, tur, erkak kishi ishlash kerak. Erkaklar tushunib olinglar, agar sizlar ishlamasdan o'tirib qolsanglar, keyin ishla olmaysizlar. Uyga o'tirib qolasizlar. Eng yomon narsa shu bo'lyapti, bilasizlarmi? Ota-ona 50 yoshli farzandini ham boqyapti. Qiz bola bo'lsa mayli, erkak kishilar qanaqasiga 50 yoshini boqishi mumkin? Ertaga ota ketsa nima bo'ladi? Tushuninglar, erkak kishi ishlash kerak. Ishi bilan faxrlanish kerak. Keyin yana bilib olinglar, yoqtirgan ishini qilinglar. Oylikka ishg'ol bo'lmanglar. Yoqtirgan ishni qilsangiz yashaysiz. Bir o'ris ayol borda, kuyovim arzimagan pul ishlaydi deydi. Lekin bizda baribir minnatdormiz, yetmasa ham minnatdormiz. Nima uchun? Yoqtirgan ishini qilgandan keyin oilasiga yaxshi mehr oqibat beradi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana va qadrdonimiz. Yaxshi yoqtirgan esa mehr oqibat beradi. Nimaga kerak bor? Katta pul ishlab topdi-da, oilasiga mehr bermayapti. Mehrdan qimmat narsa yo'q, bilinglar. Mehrni pulga sotib bo'lmaydi. Mehr bu Xudodan. Yana kitob o'qisanglar foydasi tegadi. Mana bu kunlarimga sababchi haqiqatan Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Nima uchun? Ularning eng ajoyib chiqargan qarorlari bor. Kitobchilarga tegilmasin dedilar. Undan buyuk qaror yo'q.